Namangan viloyatida To'raqo'rg'on tumani mana yangi qurilgan uylar. Mana mana shu yerda lato qo'yish kerak edi ustalarimiz. Mana ekonom qilishganmi bilmayman. Mana lato yo'qligi uchun mana domni tagida mana bundoq bo'lib suvlar oqyapti mana. Mana. Suv bu pastga ketish kerak edi, pastga. Mana suv. Mana. Mana domlarni tagi mana suv. Mana. Endi bu suv qachon quriydi? Podval ham suvga to'layotibdi mana. Lato qo'ymaganligi uchun mana. Mana domni tagi. Iltimos mutasaddilar mana mashinaga bir chora ko'rsanglar mana suv. Mana. Mana suv. Mana hozir podvalga tushamiz. Mana podval holat. Podval. Podval holat. Iltimos qurilish invest Namangan viloyati qurilish invest mashinaga bir chora ko'rsanglar. Biz bularga kredit to'layapmiz. Oyiga 20 yilga berilgan imtiyozli domlar. Mana suv o'tyapti. Lato qo'ymagani uchun. Mana suv o'tyapti. Mana suv o'tyapti. Bunaqa yomg'irdan boshqa yog'maydi deb kim ayta oladi? Mana podvol. Mana podvol.